davriy sistema va davriy qonun 51 test o'zbekcha to'plam bo'yicha 50 test ruscha to'plam bo'yicha rutinining toq elektronlari uchun barcha kvant sonlari yig'indisini hisoblang rutiniy elementi berilgan davriy sistemaga qaraymiz demak rutini mana bu yerda 8 b guruhida demak joylashgan rutini va 5 davr joylashgan 5 davrda bir ikki uch to'rt besh oltinchi d elementi demak elektron konfiguratsiyasi qanday bo'lishi kerak 44 ta elektron bor ekan 1 s 2 2 s 2 2 p 6 3 s 2 demak 3 p 6 4 s 2 3 d 10 4 p 6 5 s 2 va 4 d 6 bo'lishi kerak mana bu yerdagi 5 s 2 dan keyin mana rubidiy rubidiboladi 5 beş s 2 5 davrdagi ikkita s element 1 2 3 4 5 6 element bo'lishi kerak ham sanagandik o'sha uchun 5 ta, demak 5 davrda ikkita s element va undan keyin 6 d element mana shu elektron konfiguratsiya bo'lishi kerak rutinid lekin elektron sakrash bo'lgani uchun rutinniyda bitta s dan elektron dga sakrab o'tganligi uchun 5 s 1 va 4 d 7 ko'rinishda bo'ladi tiniy elektron konfiguratsiya demak rutiniyda elektron sakrash bor esimizda qolishi kerak bu Xo'p, demak elektron konfiguratsiyani sekin o'zgartirib qo'yamiz Tak. 5 s 1 4 d 7 ko'rinishda bo'ladi toq elektronlar demak mana bu yerga chiqaradigan bo'lsak umuman toq elektron yo'q hammasi to'lgan chunki 1 s 2 s 2 p 3 s 3 p 4 s 3 d va 4 p to'lgan bularda umuman bo'sh joy ham yo'q toq elektron ham yo'q faqat 5 s bilan mana bu 4d da bo'lishi mumkin toq elektron buni ko'ramiz demak 5s da bitta yacheyka bor mana shu yacheyka demak va bunda bitta elektron bor bu toq elektron va 4D da, demak 4D da 5 ta yacheykasi bor 4 ta 5 ta yacheyka demak elektronlarni joylashtirib chiqamiz 1 2 3 4 5 6 7 mana bu ikkita yacheyka elektron bilan to'ldi mana bu uchta işte yacheykada toq elektronlar bor demak uchta toq elektron bu yerda va bitta toq elektron mana bu 5s da. hammasi bo'lib 4 ta toq elektroni bo'ldi 4 ta toq elektronlarini barchasi uchun kvant sonlari yig'indisini hisoblash kerakmi? toq elektronlari uchun barcha kvant sonlari yig'indisini hisoblang demak 5s dagi toq elektronlarining kvant sonlarini topamiz n bosh kvant son demak l orbital ML l magnit MS spin kvant sonlarni topamiz beshinchi davr demak 5, 5 bo'ladi l 0 ga teng s bo'lganligi uchun mana s qavatchani orbital qiymati 0 ga teng va magnit qiymati ham bitta bo'ladi 0 bo'ladi MS demak +1/2. +1/2. Xo'p. endi 4 d uchun 3 ta elektron bor bu yerda uchalasi ham 4 to'rtinchida joylashgan 4, tort, 4, 4 bo'ladi uchalasiniki ham 4 bo'ladi Uh, d d ni demak orbital qiymati ikkiga teng p niki birga teng d ni orbital qiymati ikkiga teng hammasi ham d, d, d ML, magnet, quantum, da joylashgan bir xil ml magnit kvanso o'rtadagisi nol plyus bir plus ikki minus bir minus ikki minus ikki minus birda ikkalasi ham demak ko'rib turibmiz juft elektron faqat mana bu nol plus bir plyus ikkida demak toq elektronlar bor plyus bir plyus ikkini olamiz 0 plyus bir va plyus ikkini olamiz Xo'p, ms ma spin kano hammasida demak plyus bir taqsim ikki chunki toq elektron bo'lgandan keyin boshqacha spin bo'lishi mumkin emas plyus bir taqsim ikki ho'p demak ko'rib turibmiz 4 ta yarim plyu 1 taqsim ikki bu yarim degani 2 bo'ladi 4 ta. demak bularni yig'indisi 2. bu yerda yig'indi demak plyus ikki plyus bir nol nol demak ko'rib turibmiz 3 bo'lib turibdi bu yerda esa 2 2 2 0 6 bo'lyapti yig'indi demak 4 ta 3 12, 12 ga 5 esa 17. hammasini qo'shamiz o'n yettiga oltini qo'shsam yigirma 23 yigirma uchga uchni qo'shsam yigirma 26 yigirma oltiga ikkini qo'shsam yigirma sakkiz demak 28. 28 bu b javobiga.